Ichki ishlar tizimida tezkor qidiruv faoliyatini tashkil qilish va qidiruvda bo'lgan bedarak yo'qolgan shaxslarni aniqlashda zamonaviy texnologiyalardan keng foydalanish amaliyoti yo'lga qo'yildi. Xususan Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan ham ana shu amaliyot asosida qidiruvda bo'lgan shaxslar aniqlanib, ushlandi. Ulardan biri o'tgan yilning oxirida o'g'irlikka qo'l urib, qochib yurgandi. Jinoyat sodir etib qonundan qochish javobgarlikni ikki karra oshiradi. Ming afsuski 1988-yilda Karmana tumanida tug'ilgan Mirzohid bu oddiy haqiqatni anglab yetmadi. Karmana tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan 2020-yilning 29-dekabr kuni unga nisbatan Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismi bilan ayblov e'lon qilingan edi. O'g'irlik jinoyatini sodir etib qonundan yashirinishga uringan bu shaxsning harakatlari uzoqqa bormadi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi ishlarni tashkil etish bo'limi xodimlari tomonidan olingan tezkor ma'lumotlarga asosan o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida mazkur shaxs joriy yilning 27-fevral kuni Navoiy shahri hududida qo'lga olindi. Mana shu holat bo'lgandan men to'g'risi chin yurakdan afsusdaman. Men qanaqadir o'sha vaqtda menda qo'rquv bo'lgandi, haqiqatan ham to'g'risiga qo'rquv bo'lgandi menda. Ko'chalarga bu o'qqa beqqa ko'p qishchi kuni teng bo'ldi, sarson bo'ldim, unisini eshigiga bordim, unisini eshigiga bordim. Lekin ularga men shunaqa holat bo'lganini aytganim ham yo'q. Uydagilar bilan tortishib qoldim, urushib qoldim dedimda shunaqa qildim. Buzoqning yugurgani samonxonagacha degan naql bejiz aytilmagan ekan. Ta'kidlash lozimki, yil boshidan buyon 19 nafar qidiruvdagi shaxslar qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Xolbibi Safar va Kamoliddin Toshev, Navoiy yoshlar.